Ma'lumki, har qanday muammoning yechimi bor. Buning uchun bir-birimizga e'tiborli va g'amxo'r bo'lishimiz kifoya nazdimizda. Ba'zan ana shunday mas'ullikka mutasaddilarning o'zi bosh-qosh bo'lsa, bir insonning emas, oilalarning taqdiriga ijobiy o'zgarishlar kirishiga sababchi bo'ladi. Andijon viloyatining Ulug'nor tumani 2-sektor rahbari tomonidan tashkil etilgan navbatdagi sayyor qabulda ham bir qancha fuqarolarning ijtimoiy va iqtisodiy masalalardagi murojaatlariga yechim topildi. Hozirgi lavha shu haqida. Muattar Karimova tikuvchilik kasbini egallagan, ammo ro'zg'oridan ortib, kasb orqasidan daromad topishga mablag' topa olmayotgan edi. Bugun aholi muammolarini o'rganish bo'yicha tashkil etilgan sayyor qabulda uning muammosi hal etilib, ko'rpa-to'shak bilan shug'ullanmoqchi bo'lib oldim. O'zi anchadan beri shu soha bo'yicha shug'ullanib kelaman. Choy mashina uchun murojaat qilib, o'sha 5 millionlik kreditni oldim. Sertifikat mana qo'limda. Andijon viloyati Ulug'nor tumani mas'ullari tomonidan joylarda aholi muammolarini o'rganish bilan birga amaliy va huquqiy ko'mak berib kelinmoqda. Tuman hududidagi mahalla fuqarolar yig'inlarida tashkil etilayotgan sayyor qabullarda aholi murojaatlari o'z vaqtida va qisqa fursatlarda ijobiy yechim topmoqda. 6 farzand, 16 nabira, 2 chevaraning buyjonisi bo'lgan tabarruk yoshdagi Uhtamxon aya ham sayyor qabulda ishtirok etdi va o'zi uchun zarur dori-darmonlarga ega bo'lish bilan birga sihatgohda dam olish uchun yo'llanma so'rab murojaat qilgan edi. Bugun onaxonning iltimosi ham bajarildi. Mana biz ham mana shu qishloqda tug'ilganmiz, 70 dan oshdi yoshimiz. Endi bir qariganda sanatoriyalarga boraylik dedik, bo'pti, imkoniyat qilib beramiz dedi. Mana dori-darmonlarni berishdi. Xalqimizga shunchalik sharoit yaratib bergan uchun davlatimizga, prezidentlarimizga ming rahmat. Tinchlik uchun, avvalambor tinchlik uchun rahmat. Shu kuni bo'lib o'tgan sayyor qabulda tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagida bo'lgan 2 nafar fuqaroga kredit mablag'lari ajratilib, qo'ltiqtayoq va eshitish moslamalariga ehtiyoji bo'lgan 3 nafar fuqarolarga zarur ortopedik jihozlar berildi. Shuningdek, yana 3 ta oila suyultirilgan gaz balonlari bilan ta'minlandilar. Izlanish, intilish har qanday muammoga yechim topa oladi. Eng muhimi kishilarning bir-biriga bo'lgan e'tibori-yu samimiy munosabatidadir. O'zimizdagi loqaydlikni yo'qotar ekanmiz, atrofimizdagi inson ular shodligiga sabab bo'lamiz. Navbatdagi sayyor qabul ham shunday ehtiyojmand oilalarga bir olam quvonch ulashdi. Bu kun Akmal Mo'ydinov, Andijon.